Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî yessara lenel Kur'an. El kâil fi kitâbih fekra'û mâ teyessara minel Kur'an. Vessalâtu vesselâmü alâ seyyidinâ Muhammed ellezî kâl: "Hayrukum men taallama'l Kur'âne ve 'allemahu fekra'û ve taallamu'l Kur'an." Kur'an-ı Kerim'ni öğrenişni bizge oson qılıp qoygan ve Kur'an'dan müyesser bolganicha oqinglar diye emr etken Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala'ya hamdü sanalarımız bulsun. Sizlerin en yaşlarınız Kur'an'ı okup örgengeninizdir. Onu başkaya örgetgeninizdir. Kur'an'ı okup örgeninler diye siz bilen biz ümmetlerini Kur'an okuşke, Kur'an örgenişke emr etken Resulümüz Aleyhisselatu Vesselam'a durud ve salavatlarımız bulsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Aziz Kur'an muhlisleri. Bugün وَلَيَالٍ عَشَرٍ 10 keçeye kasam diye namlengen Kur'an örgütücü desturunun 9. sani 9. günü de siz bilen didarlaştırıbımız. İnşallah ertege 10. gün demek bu dersinin 1. baskıçının ahirgi günü hesaplanadı. Ötken derslerde biz vakıf, ibtida, vasıl degen düşünceler bilen tanışıp öttük. Bağlavcı Hamza hakkında sözleşip öttük. Bugün ise biraz mürekkebiroq, lekin juda ham muhim bir imloga dair qoidani o'rganamiz. U ham bo'lsa yozilsa-da o'qilmaydigan harflar haqida bugün siz bilan suhbatlashamiz. Ko'pchilik tillarda imlosida imloda yozilib nutqda ifoda topmaydigan telaffuz etilmeyen harfler mevcut bo'ladi. Aynısı da mesela mana hazır köpçülüğümüz İngiliz tilini o'rganyapmiz, köp farzandlarımız İngiliz tilini o'rganyapti. Rus tilida ham shunga o'xshash sözler uchrab qoladi. Ve İngiliz tilida juda ham köp. Harf yoziladi, lekin o'qilmaydi. Lekin o'sha harfning nimadir vazifasi bor. Tarixiy yo bir asosi bor. Yoki aynı vaqtda talaffuzga qanaqadir ishorasi bor. Mesela bazı bir sözlerini görüşümüz mümkün. Mesela mana international international deb bizda Rusça talaffuz bilan ishlatiladigan söz. Yani xalqaro deganga o'xshagan gap. International o'zi yozilishi international yoziladi. Lekin mana shu tional qo'shimchasi başka sözler de ham keladi. Hammasi da bir xil o'qiladi. International. Yozuv umuman başka. Yozuv. Lekin telaffuz tamam başka. Lekin mana shu yozuv qabul qilingan shu saqlanadi. Bu kabi holat demek başka tillarda ham uchraydi. O'z umuman olganda yozuv bilan yozuv bilan nutq 100% bir-biriga to'g'ri bo'lmaydi. Yozuvda ifoda etib bo'lmaydi nutqni to'liq. Kısmen bazı bir cihatlar kaladı. Mesela urgu meselesi var. Urgulanı köçüş var. Yine harfler, nutuk tavuşlarının asimilasyonları oladı. Bu halatlarını yazıda ifadelenmedi. Yazıda yazılı oladı. Lekin okuçu onu doğrulab okuladı. Mesela yine bir tane misal yazışımız mümkün. Bunu hem İngiliz tilden alaylık. İngiliz tilden köpçülüğümüz hazır. Düşünüşümüz asambolu yaptı. Mesela neteylik? Ride sözü. Minmak degan ma'noni anglatadi. Bir qarasiz ride e bor oxirida. Lekin yoki ride agar mana buni i deb qabul qilsak yoki ay desek ride. Lekin mana bu e o'qilmaydi. Ride deyiladi. Demak, mana shunga o'xshash holat, ya'ni yozilib yozuvda yozilib, lekin okulmaydigan, telaffuz etilmaydigan harfler Arap tilida cümleden Kur'an-ı Kerim imlasında ham mevcut. Biz mana şu
qoidani yaxshi bilib olsak, Qur'oni Karimning so'zlarini o'qishdagi eng murakkab, demak, muammoni biz hal qilgan bo'lamiz. Ya'ni harflarni taniymiz, nutq tovushlarini bilamiz, talaffuz etib o'qib ketamiz desek, bizga eng xalaqit qiladigan narsa mana shu yozilib o'qilmaydigan, ma'lum qoidalar sababli, ma'lum bir holatlar sababli o'qilmaydigan harflar, yoki bir o'qilib bir o'qilmaydigan harflar bizga ko'pincha, demak, qiyinchilik tug'diradi o'qishda. Shuning uchun bugungi darsimiz nihoyatda muhim. Mana shu dars orqali biz inshaalloh juda ko'p qoidalarni bilib olamiz. Aslida biz hozir o'rganadigan o'qilmaydigan harflarni boshqa tomondan, ya'ni har bittasini bitta-bitta qoidalar bilan tushuntirish, tajvid qoidalari bilan, demak, ifodalash, sharhlash odat bo'lgan. Lekin biz o'quvchilarga ko'pchilikka oson bo'lsin uchun hozir imlo bilan munosabat, faqat imlo orqali biz mana shu o'qilmaydigan harflarni bilib olamiz. Boshqa tomondan falon harfga falon harf yo'liqqanda, piston undoshga piston undosh yo'liqqanda harf o'qiladi, o'qilmaydi, undoq bo'ladi, bundoq bo'ladi degan qoidalarni gapirsak, cho'zilib ketadi. Lekin biz xatga qarab o'qiymiz-ku. Mana shu xat orqali o'rganamiz. Xatga qarab o'qiyotganimizda ro'para bo'ladi. Qaysi bir holatda bo'lsa, o'sha holatdan chiqish uchun biz, demak, qoidalarni eslab o'tamiz. Shuning uchun bu taqsim mana shu darsligimizga xos taqsimlardan hisoblanadi. Boshqa joydan topilmasligi mumkin. Yozilsa-da o'qilmaydigan harflarni biz 3 turkumga bo'ldik. Birinchisi so'z boshida kelib, vaslda o'qilmay, ibtidoda o'qiladigan harf. Demak, qarang, o'zi faqat so'z boshida keladi bu harf. Ikkinchisi vaslda o'qilmaydi. Ulab o'qisangiz. O'sha so'zdan boshlab o'qisangiz, gina o'qiladigan harf. Harf, ya'ni bir dona xolos bu harf. Ikkinchisi so'z oxirida kelib, vaslda o'qilmay, vaqf qilinganda o'qiladigan harf. Endi ikkinchisini qarang, bu birinchi turkumdagi harf so'z boshida kelsa, bu faqat so'z oxirida keladi. Bunisi vaslda o'qilmaydi, bu ham vaslda o'qilmaydi. Bu ibtidoda o'qiladi, bunisi vaqf qilganda o'qiladi. Mana. So'z boshida keladi, bu so'z oxirida keladi. Vaslda o'qilmaydi, bu ham vaslda o'qilmaydi. Bunisi ibtidoda o'qiladi, bunisi vaqfda o'qiladi. Mana. Mana shu bilan biz, demak, ikki turkum o'qilmaydigan harflarni, demak, bilib o'rganib o'tamiz. Endi bular, demak, bir o'qilib, bir o'qilmaydigan. Biri ibtidoda o'qilib, vaslda o'qilmasa, ya'ni vaslda o'qilmasa, ikkinchisi vaslda o'qilmaydi, lekin u vaqfda o'qiladi. Mana shunday farq bor. Chunki bu ibtidoda o'qiladigani so'z boshida kelyapti, vaqfda o'qiladigani so'z oxirida kelyapti. Vaqf odatda so'zning oxirida bo'ladi. Demak, bu ikki turkumdagi harflar mutlaq o'qilmay ketadi emas. Ma'lum o'rinda o'qiladi, ma'lum o'rinda o'qilmaydi. Buni hozir yana o'rganamiz, hozir aytib ham o'tdik. Asosan umuman o'qilmaydigan harflar bor. Umuman o'qilmaydi. Vasl qilinsa ham o'qilmaydi, o'sha joyda vaqf qilinsa ham o'qilmaydi, ha? Ibtido qilinsa ham o'qilmaydi, yo'q, hech qachon o'qilmaydi. Mana bu harflar 3-chi turkum harflar bo'ladi. Ularni ham inshaalloh o'rganib o'tamiz. Qur'oni Karim mana shu o'qilmaydigan harflarning ayrimlari Qur'onga xos. Lekin aksari arab imlosida mavjud holat hisoblanadi. Demak, 3 turkumni o'rganishga o'tamiz. Birinchisi so'z boshida kelib, vaslda o'qilmay, ibtidoda o'qiladigan harf. Bu birgina xolos. U ham bo'lsa bog'lovchi hamzaning alifi hisoblanadi. Biz o'tgan darsimizda o'rganib o'tdik, bog'lovchi hamza degan hamza bor. Ya'ni so'zning boshida kelgan hamza 2 xil bo'ladi. Qat'iy ayiruvchi hamza bo'ladi, keyin vasl, ya'ni bog'lovchi hamza bo'ladi. Qat'iy hamza doim o'qiladi, u bo'ldi, muammosi yo'q. U boshqa harflar qatori shundoq doim bir xilda o'qiladi. U haqida boshqa bahs ketmaydi. Lekin bog'lovchi hamza bu vaslda tushib qolib, o'sha so'zdan o'qilganda degina, demak, talaffuz etiladigan hamza bo'ladi. Mana shu hamzaning
yozuvda alif ifoda etiladi. Hamza harf yozilmaydi, lekin alif ifoda topadi. Alif yoziladi. Mana shu alif o'qilmaydigan, yozilsa-da o'qilmaydigan harflar turkumining birinchi guruhiga kiradi, ya'ni ibtidoda o'qiladigan va vaslda o'qilmaydigan harf hisoblanadi. Mana yozilishi bundoq. Summad'uhunna. Mana bu joyda mana bog'lovchi hamzaning alif turibdi. Vasla belgisi bilan. Agar biz mana shu ikkala so'zni summa bilan keyingi ud'uhunna so'zini qo'shib o'qsak, mana bu bog'lovchi hamzaning alifi o'qilmaydi. Lekin biz summani olib qo'yib ud'uhunnaning o'zidan boshlasak, unda u ibtidoda o'qiladi u mana. Ud'uhunna bo'ladi. Lekin vasl qilsak alif yo'q mana. O'qilishi bundoq. Summad'uhunna bo'ladi. Yozilishda esa alif doim yozuvda turadi. Lekin o'qiyotganimizda biz vasl qilib o'qiganimizda bu alif o'qilmaydi. Yana bir misol masalan robbi g'ifir so'zi. Ibtido bilan ig'firdan ibtido qilib o'qisak hamza keladi harakati bilan ig'fir bo'ladi. Lekin oldingi so'zga qo'shsak robbi g'ifir ko'ryapsiz alif tushib qoladi. Bu o'qilish. Lekin yozuvda mana bundoq shaklda yoziladi. Demak biz o'qisak robbi g'ifir deb vasl qilsak bu joyda alif xuddi yo'qdek o'qiymiz. Mana shu so'zdan ibtido qilib boshlab o'qisak unda mana bu joyga bog'lovchi hamzani qaytarib harakati bilan ig'fir deb o'qiymiz. Muhim asosiy gap shuki, demak bu bog'lovchi hamzaning alifi yozilsa-da o'qilmaydigan harflar degan demak tomondan agar biz unga qarasak, u vaslda o'qilmaydigan harf hisoblanadi. Ibtidoda o'qilib, vaslda o'qilmaydigan harf birgina mana shu bog'lovchi hamzaning alif xolos. Demak, biz ushbu 3 turkum yozilsa-da o'qilmaydigan harflarning birinchi turkumini o'rganib bo'ldik. Mana shu bilan bu masala tugadi hisobda. Endi ikkinchi turkum. Söz oxirida keladi. Vasl qilinganda o'qilmaydi, lekin vaqf qilinsa o'qiladigan harflar. Bu turdagi harflar 3 qismga, 3 guruhga ajratiladi. Birinchisi söz oxiridagi maxsus belgili alif harf. Maxsus belgi mushafda maxsus belgisi bor. Mushafdan boshqa joyda bu belgi bo'lmaydi, lekin mushafda mana shu belgisi bo'ladi. Ushbu alif vaqf qilinganda o'qiladi. Vaslda esa o'qilmaydi. Alif o'qiladi degani bu cho'ziq a, ya'ni cho'ziq a unlisi bilan so'z yakunlanadi degani hisoblanadi. Mana masalan ana kalimasi va ana yozilishi mana shu shakl. Mana ko'rib turibsiz, alifning ustida belgi bor, doira shaklida. Vaslda mana bu shaklda o'qiladi. Xuddi alif yo'qdek. Va ana. Lekin agar shu ana o'sha va ana so'zda biz vaqf qilsak, va ana alifni cho'zib to'xtaymiz. Endi yana bir misol lakinna so'zi. Lakinna. Agar vaqf qilsak alif o'qiladi. Qo'shsak vasl qilsak lakinna bo'ldi. To'xtasak lakinna cho'ziladi. Mana shu belgi qo'yilgan, mana shu belgi qo'yilgan kalimalar Qur'oni Karimda faqatgina 6 ta xolos. Ular mana shular. Ana, lakinna, azzununa, ar-rasula, as-sabila, qawarira kalimalari. Bulardan faqat ana kalimasigina Qur'onda ko'p keladi. Juda ko'p keladi. Lekin qolganlari betakror, faqat bittadan keladi. Ana kalimasi bu bir marta ko'p keladi Qur'onda. Alohida rangda uni sariq rangda ajratib qo'ydik. Qolgan rangdagi so'zlar bular Qur'onda faqat bir marta keladi. Lakin masalan sura Kafda keladi xolos. Azununa ar-rasula as-sabila uchala so'z Ahzob surasida keladi. Qawariro kalimasi Dahr inson surasida keladi. Bo'ldi.
bunlar fakat bir maddeden keladi. Ana kelimesi ise Kur'an'da köp keladi. Ve köp kelganda ham yani ki bunlar bir maddeden kelganda ham bu alifni biz tanib olishimiz oson. Nega? Bunun belgisi var. Mana mana shu belgi turgan bo'lsa, demak biz bilamiz ki bu alif vaqfda o'qiladigan, lekin vaslda o'qilmaydigan alif hisoblanadi. Masalan, lakin hozir bu so'zlarni biz bitta-bitta o'qib chiqsak, masalan ana vaqf qilsak. Lekin agar vaqf qilmasak ana robbukumul a'la faqala ana robbukumul a'la deb o'qilganda ana cho'zilmaydi. Agar faqala ana deb vaqf qilsak alif o'qiladi. Faqala ana robbukum deb o'qiladi. Yana bir keyingi misol, masalan lakinna so'zi. Qur'oni Karimda Kaf surasida keladi. Agar biz uni keyingi oyatga, keyingi kalimaga qo'shsak, lakinna huvallohu robbi bo'lib alif o'qilmaydi. Lekin biz mana shu lakinda agar vaqf qilsak lakinna deb vaqf qilamiz. Azununa ar-rasula as-sabila kalimalari ham xuddi shunday. Bu qolgan mana bu ikkalasi oyatlarning o'rtasida keladi. Lekin qolgan 4 ta so'z azununa ar-rasula as-sabila al-qawarira bular bu turovisi bular oyatning oxirida keladi. Billahi zununa bo'lib tugaydi. Oyat agar hunalika keyingi oyatga qo'shsak azununa hunalik bo'ladi. Azununa to'xtasak azununa alif bilan ar-rasula as-sabila ham xuddi shunday. Endi qavariro so'zi Dahr surasida ketma-ket keladi. Qavariro ikkita keladi. Qavariro qavariro bo'lib keladi. Bu kalimani ham bir yo'li mushafdan men ko'rsatib aytib qo'ya qolay, chunki bu 29-poradagi surada bo'lgani uchun ko'pchilik ertaroq bu surani o'rganishga tushishi mumkin. Shuning uchun biz mushaf sharifdan mana shu kalimaning o'zini bir o'rganib olamiz. Mana qavariro qavariro kalimasi mana shu biz hozir o'rganayotganimiz. İkkita keladi mana qavariro qavariro. Birinchisida mana bu belgi bor. Hozir biz o'rgangan doira shaklidagi cho'zunchoq belgi bor. İkkinchisida esa boshqacharoq, sal boshqacharoq belgi bor. Bu belgi bu valiga ha shakliga o'xshab ketadi, yoki yumaloqroq bu, yumaloq. A bunisi cho'zunchoq. Bu belgini biz quyida o'rganamiz. Lekin mana bu belgi, mana bu belgi. Bu biz o'rganayotgan vaqfda o'qilib, vaslda o'qilmaydigan alifni anglatadi. Demak biz mana bu joyda qavarirada to'xtasak, kanat qavariro bo'ldi, alif bilan to'xtaymiz. Lekin keyingi so'zga qo'shsak, kanat qavariro qavariro min fidda. Ana bu alif tushib qoladi. Demak, mana shu bilan biz ushbu turkum harflarni, kalimalarni o'rganibgan hisoblanamiz. Endi vaslda o'qilib, o'qilmay, vaqfda o'qiladigan harflarning demak, birinchi turkumi bu belgili alif. U faqat alifdagi alif xolos u. Boshqa harf yo'q edi. Faqat alif bo'lganda ham o'sha belgisi bor alif, maxsus belgisi bor alif. Bo'ldi, u ketdi. Ikkinchi guruh. Vaslda o'qilmay, vaqfda o'qiladigan harflarning ikkinchi guruhi. Bular so'z oxiridagi mad harflari. Bo'ldi, bu ham oson. Söz oxirida kelgan mad harflari keyingi kalimaga qo'shilganda keyingi kalimaning agar birinchi o'qiladigan harfi shaddali yoki sukun bo'lsa mana bu unliklar tushib qoladi. Yozilishi mana bu tarzda mana fi al-uqad. Agar ajratib aytsak ya Musa ud'u wattaqu allazi kalimalarni alohida aytganimizda. Lekin vasl qilsak biz bilamiz hamza vasl ham bog'lovchi hamza tushib qoladi. Tushib qolganda mana bu yo ham tushib qoladi, qarang. Fil uqod. Fil uqod emas. Fil uqod emas.
Fil uqad. Biz kızartıp koyduk. Bu okulmaydı bu harf. Vasıl dedi gene. Ana şu kaydaya işaret sıfatıydı. Fil uqad. Fil. Bu oldu. Bana bu ya yok. Ya mu sed'u. Bana bu ya yok. Bu bağlavuş Hamza'nın alifi ham. Vasıl da çüşüp kaladı. Onu ham örgendik. Demek sinlenken bir vasıta del. Ya mu sed'u. Vettequl lezi. Mana bu belgini biz quyida o'rganamiz. Mana bu vav tushib qolyapti bu yerda. Bog'lovchi hamzaning alif tushib qolishi ham bu vaslda o'rganib o'tdik. Demak, bularning vaslda o'qilishi mana shundoq. Fil uqadi. Ya musad'u wattaqul ladhi. Ha? Lekin vaqf qilsak, biz mana shu kalimalarning birinchilarida vaqf qilsak, u holda unli qaytib keladi, ya'ni unli o'qiladi. Masalan, mana Fil uqadda biz fi de to'xtamoqchimiz. Al uqad demasdan fi deb to'xtamoqchimiz. Unda mana bu ya o'qiladi. Fi fi deb to'xtaymiz. Yo'inki mana ya musad'u. Ya musad'u jumlasida. Vasl qilsak ya musad'u deb ya mana bu alf alfiya ya tushib qolyapti-ku, alfiya ya. Lekin vaqf qilsak o'sha alfiya ya qaytib keladi yana. Ya Musa Ya Musa alf bilan to'xtaymiz. Chunki bu ya alfiya ya hisoblanadi. 3-chi misolimizda biz vav ni o'rganyapmiz. Mana birinchisida ya alif hisobda vav o'qilmasligini biz o'rganyapmiz. Hozir 3-chisida mana vav o'qilmaydi. Wattaqul ladhi agar vasl qilsak mana bundoq. Wattaqul ladhi. Vav yo'qdik. Lekin biz vaqf qilsak Vettaqu deyip ana o'sha vavni cho'zib, unlini cho'zib to'xtaymiz. Demak, vaqfda o'qilib, vaslda o'qilmaydigan harflarning ikkinchi guruhi bu so'z oxiridagi unliklar. Qachonki o'sha unlidan keyin o'qiladigan harf sukunli, shaddali bo'lsa. Endi bu ikkita guruhni o'rgandik. Uchinchi guruh. Bu ham o'sha vaslda o'qilmay vaqfda o'qiladigan harflar turkimi 3-chi guruh harflar bular qaysilar? Bular mushafda, mushaf sharifda hech qanday belgisiz yozilgan harakat ham yo'q, ay u sukun ham yo'q. Mana. Mana shunaqa har qanaqa belgidan xoli yozilgan harflar bo'lib, ulardan keyingi harf bunaqa shaddali bo'ladi odatda. Shaddali. Bu harflar quyidagi bu hodisa quyidagi harflarda uchraydi. Ba, ta, fa, dal, zal, lam, mim, nun. Mana demak ba, ta, fa bular shakldosh harf esda qoladigan. Dal, zal ikkinchi shakldosh harflar. Lam demak bu o'ziga xos alohida bir guruhning ichidagi alohida bir yolg'iz harf deylik. Mim bilan nun bu haligi burun tovushi ishtirok etadigan harflar. Mana shu harflar, demak, ustida shu hodisa bo'ladi. Ya'ni bular harakatsiz, belgisiz keladi. Orqasidan undan keyingi harf shaddali bo'ladi odatda. Va bular demak tushib qoladi. Endi qarang. Mana misol uchun yozilishda mana bundoq yoziladi. Qodi tabayyana. Qodi tabayyana. Lekin dal qarasak sukun ham yo'q, harakat ham yo'q. Va undan keyingi harf ta harfi shaddalanib turibdi. Demak, hech qachon 3 ta undosh ketma-ket bunaqa talaffuz bo'lmaydi. Qodi tab bo'lmaydi. Buni qodi deb bo'lmaydi-da. Demak, ta'ni 2 ta aytamizmi? O'z-o'zidan dal tushib qoladi. Chunki dal hech qanday belgisiz yozilyapti. Qanday o'qiladi? Qot tabayyana. Dal tushib qoladi. Qot tabayyana. Qot tabayyana. Lekin biz vaqf qilsak agar mana shu qod so'zida unda dal o'qiladi. Qodi qodi qot tabayyana bo'ladi. Vaqfda qodi o'qiladi, vaslda qot tabayyana dal tushib qoladi. Yana bir misol mana irkab ma'na so'zi. Bu joyda ba
B harfi bana kızartılıp koyulayan mushafta kızartılmaydı ki lakin bana hut şunaka belgisiz yazıladı. Şimdi bunu bundan keyingi harfiga qarasak shaddali. Demek bu tushib qoladi. Irkam ma'ana. Irkam ma'ana. Mana o'qilishi xuddi shundoq. Ba yo'qdek. Irkam ma'ana bu vasldagi holat. Lekin biz irkab so'zda agar vaqf qilmoqchi bo'lib to'xtamoqchi bo'lsak, ma'nadan ma'nani aytmasdan to'xtab nafas olmoqchi bo'lsak, u holda ba o'qiladi. Irkab irkab. Demek irkab vaqf qilamiz. Agar vaqf qiladigan bo'lsak, ba'ni aytamiz. Irkam ma'na deb vasl qilsak, ba'ni tashlab o'qiymiz. Mana innasha kalimasi yana bittasi. Qarang, innasha o'zi shunda ham nun turibdi-ku. In nasha bo'lsa, endi buni o'qilmaydigan qilib, mana buni shaddali qilib o'tirishda nima bir ma'no bor deyilsa, bu yerda bir muhim qoida bor. Harf, undosh harfni ketma-ket ikki marta aytish boshqa narsa. Uni ikkilantirish boshqa narsa hisoblanadi. Ketma-ket ikki marta aytsak, masalan, in nasha. İki marta harakatda talaffuz qilinadi. In nasha. Ketdi, ikkita undoshni aytdik biz. Ketma-ket. Lekin agar biz bitta undoshni ikkilantiradigan bo'lsak, unda uni bitta harakatda aytamiz. In nasha. In nasha. Agar ikkita harakatda aytilsa, in nasha deyilsa, unda u ikkilangan bo'lmaydi. İkkita undosh aytgan bo'lamiz. Bu yerda muhimi shuki, agar mana bu nunni o'qisak biz, in nasha desek u xato bo'ladi. Chunki bu joyda mana bu nun tushib qolib, mana buni nun ikkilantirib o'qiladi go'yo. In nasha bitta harakatda aytiladi. In nasha mana xuddi mana bu shakl. In nasha lekin biz in kalimasida agar vaqf qilsak u nun o'qiladi. In nafas olamiz. In nafas oldik, vaqf qildik. Lekin yana vasl qilmoqchimiz. In nasha yana nun tushib qoladi. Demak, bu nun tushib qolishining ahamiyati shundaki biz keyingi nunni ikkilantirib aytamiz-da, shuning uchun buni tushib qo'ygan hisoblanadi. Endi bu joyda bir qoida bor. Biz oldinda o'rganganmiz. Min bilan nun ikkilanganida, shaddali bo'lganida ularda g'unna qilinadi edi. To'g'rimi? Masalan, sonnafa kammala deb o'qidik. Ya'ni mimda bir muddat g'unna qilib ushlab turish, ikki harakat taxminan. Mana bu hozirgi siz bilan biz ko'rayotgan hodisamiz bor-ku, mana ba ma'ga mimga aylanib ketyapti. Mim mushafda mundoq qarasangiz shaddali turibdi, to'g'rimi? Yoki nun shaddali turibdi. Bo'ldi, biz mana shu mim mana shu nunga ikkilangan mim nun deb qaraymiz-da, unda g'unni qilamiz. Irkam ma'ana mana shunda ushlab turib, mimni ustida ikki harakat turib, keyin davom etib ketamiz. İnneşe emas. İnneşe. Ana demek mana şu qoidani bilib olamiz. Qachonki mim va nun harflari shaddali yozilgan bo'lsa, mushafda o joyda demek ikki harakat g'unna bilan o'tiladi. Yuqorida biz o'zidan keyingi harfga aylanib ketadigan, o'qilmay tushib qoladigan, vaslda vaqfda o'qiladigan harflar ba, ta, sa, dal, zal, lam, mim, nunda uchraydi deb aytdik. Endi bular mana shunaqa hodisa yuz beradigan harflar, lekin ulardan tashqari har qanday ikkita bir xil harf bir-biriga yo'liqsa, ikkita bir xil harf bir-biriga yo'liqsa bo'ldi. U joyda o'sha birinchisi tushib qolib, ikkinchisi ikkilantirib o'qilaveradi. Misol uchun mana lahum ma kalimasi. Agar biz lahumda vaqf qilsak, lahum mimni aytamiz. Lekin biz vasl qilsak, lahum ma deb biz unda demak mimni ikkilantirib aytamiz. Takrorlayman, mana mimni shundoq ham ikkita mim turibdi-ku desa yo'q, ikkita mimni aytsak lahum ma bo'ladi. Lekin ikkilanganining ahamiyati shundaki, uni biz bir harakatda aytamiz. Lahumma. Mana bu joyda demak mimda agar biz shadda ko'rdikmi, demak biz buni g'unna bilan
iki hareket bundan üçtep durup telaffuz etmemiz. Yine bir misal mesela bel la tukrimun. Bel la tukrimuna. Eğer biz vasıl kılsak, bana bu birinci lam okulmaydı. Bel la tukrimuna. Buladı. Lekin biz lamda eğer vakf kılsak, bel deyip lamını telaffuz kılıp tuhtayımız. Eğer biz bana bunu mushafta şeddelengen gördük mü? Eğer biz bana bu lamını okuyumuz desek ne olur? Üç tane mi olur? Lam bitti, bana onun içinde iki tane var. Belle bu olur. O hiç kaçan ona kabul etmemek mümkün değil. Belki uzağa iki tane ayetlerde onu da aşk etmek etti. İki lengende. Belle olur. Bana şunlar sende biz demek böyle barışımız gerek. Şu bilen karen. O yazılsa da okulmayan harflerinin iki türkümünü örgen bulduk. Birincisi bu demek ki bağlaç hamzanın alifiydi, boldu. Birinci türküm üç bilen ketti. O iptidada okulup vasılda okulmasıydı. İkinci türküm bu ham vasılda okulmayan harfler, lakin bunlar vakfda okulmayan harfleriydi. Bunlar üç güruh iken, birincisi belgili alif, ikincisi söz ahırdaki ünlüler, özden kengi harf, şeddeli, yani ki sükunli harf bilen demek tokunasa, özden kengi söz mana şu harf bilen, mana şu diye harfli bosa. Bu ham fakat ünlülerde bolad. Üçte ünlü harf. Endi mad harfleri. Endi qarang, o üçüncü türküm, mana şu ikinci demek grubunun ikinci türkümünün aytaylik üçüncü güruh okulmayan harfler bunlar bilgisiz, hareketsiz yazılgan, özden keyingi harf şaddali bo'lgan undosh harfler dedik. Bu ham bo'ldi. Demek mana şu bilen biz haligi bir okulup bir okulmayan harflerini o'rganib bo'ldik. Endi üçüncü türküm okulmayan, yazılsa da okulmayan harfler bunlar hakikaten yazılsa okulmayan harfler bunlar. Bular. Mahsus belgili harfler bo'ladi. Mana biz hozir buni birma-bir o'rganib o'tamiz. Hech qachon o'qilmaydigan harflar bular ikki guruhga bo'linadi. Birinchisi ma'lum maqsadlarda yozilgan alif, vav va ya harflari bo'lib, ular Qur'on-i Karimda mahsus belgi bilan ko'rsatiladi. Mana biz misollarda ko'ramiz bu belgini. Mana. Vavning ustidagi belgi. Alif ustidagi belgi. Ya ustidagi belgi. Alif ustidagi belgi. Mana bu mana shu belgi ortirilgan alif, ya, vav harflari hech qachon o'qilmaydi. Mana masalan ulaika kalimasi mana vav turibdi. Asli bu u cho'zilish kerak. Ula ikka bo'lish kerak, lekin hech qachon o'qilmaydi bu. Qanday o'qiladi? Mana xuddi vav yo'qdek, vav yo'qdek. Ula ikka bo'ladi. Ula ikka bo'lib cho'zilmaydi. Ikkinchisi mana bir misol alif. Alif harfi mana shindan keyin kelyapti. Lekin bu alif hech qachon o'qilmaydi. Vasl vaqf hech qachon o'qilmaydi. Doim li shay'in deb o'qiladi. Li shay in bo'lmaydi. Li shay'in in emas. Li shay'in. Bu alifni qayerdan bilamiz? Bu alifning demak ustida yumaloq belgisi bo'ladi. Bi aydin. Qarang, bi aydin o'zi. Lekin mana bu bitta yo hech qachon o'qilmaydi. Bi aydin bitta ya bilan o'qiladi. Yo'inki mana kanuhum. Kanuhum. Alif qarang, kanu alif o'qilmayapti. Kanu masalan aytaylik kanu va hum emas. Balki kanuhum. Kanuhum. Alif hech qachon o'qilmaydi. Bu yerda qarang. Mana bu li shay'in bi aydin kalimalari Qur'onda faqat bir martadan keladi xolos. Li shay'in bitta keladi. Bi aydin bitta keladi, bo'ldi. Bu kalimalarning masalan shay'un kalimasi boshqa joyda ko'p keladi. Lekin hech qachon nima bilan yozilmaydi? Alif bilan yozilmaydi. Mana bu shaklda yozilaveradi. Lamni olib qo'ysiz, shay'in, shay'un mana shu shaklda yoziladi. Alif yozilmaydi. Faqat bir joyda sura Kafda
Bu söz alif bilan yozilgan, bu mushafning xususiyati. Lekin yozilgani bilan baribir o'qilmaydi u. Bi aydin kalimasi ham xuddi shunday. Mana ya ikkita yozilgan, lekin bittasi hech qachon o'qilmaydi. Qolgan ulaika kanuhum bular ko'p keladi. Bular ko'p keladi, lekin har safar mana shu belgi bilan keladi. Alif ya vav mana shu xuddi mana shu belgi bilan keladi. Hech qachon o'qilmaydigan, yozilsa-da o'qilmaydigan harflarning demak, birinchisi bu maxsus belgi bilan ko'rsatilgan alif, vav, ya bo'ldi. Buni biz tanib oldik. Endi mana shu hech qachon o'qilmaydigan ikkinchi turkum harf bu al aniqlik artikli bor. Aniqlik artikli bu endi masalan ingliz tilidan misol keltirsak, masalan the ko'makchisi bor. Masalan the book bo'lsa kitob, ha? Mana bu kitob deganga o'xshash aniqlikni anglatish uchun ishlatiladi. The ko'makchisi xuddi mana shu naqa al degan arab tilida demak harf bor. Harf turkumiga kiruvchi demak yuklama bor. Bu mana shu al 14 ta harfga yo'liqqan paytda o'qilmaydi. 14 ta harf. Xo'sh, bu harflarni qayerdan bilamiz? Bu harflarni biz tanib olsak bo'ladi. Masalan, bular quyidagi harflar: ta, sa, dal, zal, ro, za, sin, shin, sod, dod, to, zo. Ko'rdingizmi mana tartib? Daldan boshlab zogacha bo'lgan harflar, ketma-ket harflar. Undan oldin ba bilan, ta bilan sa bor, bo'ldi. Oradagi jim, ha, xolar kirmaydi bunga. Undan keyin daldan boshlab zogacha bo'lgan harflar, oxirida lam bilan nun. Xo'p, bu harflarni eslab qolmasak nima qilamiz deyilsa, bu mushafda o'qiganimizda, mushafda buni biz belgisidan bilib olishimiz mumkin, qanday bo'ladi? Bu lam mana odatda bog'lovchi hamza bilan birga keladi, mana shundoq. Keladi. Va dal, ya'ni qaysi harf, haligi yuqorida o'rganganimiz 14 ta harfdan qaysi biri bo'lsa ham u shaddali bo'ladi. Mana shu agar al dan keyin dal kelsa, dal o'rniga aytaylik biz ba deylik, shuni o'rniga al ba bo'lsa, mana unga sukun qo'yiladi, mana u ba'da shadda bo'lmaydi agar shuni o'rnida shu al ba so'z bo'lsa. Lekin biz ko'ring, mana lam keladi, lamda hech narsa yo'q. Undan keyingi harf ikkilanib shaddali bo'lib turibdi. Bo'ldi, demak mana shu lam o'qilmaydi shu joyda. Mana yozilishi yavmu al din yoziladi, lekin o'qilishi yavmuddin deb o'qiladi. Ya'ni mana bu bog'lovchi hamzaning alifi vaslda o'qilmaydi, bilamiz. Shu bilan birga mana bu lam biz o'rganganimiz 7 ta harfdan biri dalga yo'liqdi. U ham o'qilmaydi. Va o'qilmasligining belgisi, demak, u sukunsiz, harakatsiz yozilgan, undan keyingi harf shaddali. Undan keyingi harf shaddali bo'ldimi, demak mana u tushib qolaveradi. Chunki 3 ta undosh o'qilmaydi buni. Ketma-ket. Alannas, alannas. O'qilishi mana bundoq. Alannasi. Alif tushib qolyapti, lam tushib qolyapti. Mana bu ya alfiya ham tushib qoladi. Bular mana bu, demak, oldingi o'rganganimiz ikkita qoida bo'yicha bu ikkalasi harf tushib qolayotgan bo'lsa, hozir o'rganayotganimiz qoida bo'yicha mana bu lam tushib qolyapti. Uchalasi tushib qoldi. Alannasi vaslda. Fit tavroti. Huddi hozirgi gap, ya fi niyas cho'zig'i tushib qoladi. Bog'lovchi hamzaning alifi tushib qoladi va hozir o'rganayotganimiz lam ham tushib qoladi. Demak, fit tavroti bo'lib o'qiladi. Mana shu joyda men bir narsani eslab o'taman. Biz boshida gaplashganimizda aytganmizki, nima uchun lam alif birikmasida alifga uning alif bodi ishtirok etishida sheriklikka aynan lam harfi tanlandi. Ha? Masalan, alif alifbodi 2 marta kelgan. Birinchisida hamza uchun kelgan. Ikkinchi alif, cho'ziq alif uchun esa alifbodi oxirgi harfdan oldin lam alif birikmasida kelgan. To'g'rimi?
Nega aynan lam tanlandi? Masalan aytaylik, nani tanlasa bo'lmasmidi? Misol uchun. Yo'ki boshqa harfdir desa, yo'q. Bu lam aynan lam tanlanishining sababi deydi. Bu yerda ajoyib bir nuqta bor. Ajoyib nuqta bor. Lam aynan lam tanlanishining sababi odatda alif lam mana bu al artikli bilan kelganda ham hamzani anglatib kelgan alif lamga yordamchi bo'lib xizmat qiladi. Nega desa, mana bu lam doim sukunli bo'ladi bu. Doim sukunli bo'ladi. Sukun bilan boshlab bo'lmaydi so'zni. L deb boshlab bo'lmaydi, masalan. Nima qilinadi desa, buning bundan oldiniga hamza keltiriladi. Hamzani ifodalashda so'z boshida alif tanlangan. Nima bo'ldi? Demak, alif bu hamzani anglatib kelyapti. Bu mana bu lamga yordamchi, unga demak tiyagich bo'lib xizmat qildi. Endi alif lam alfboda lam alif alifni ifodalayotganimizda deydi. Alifni ifodalayotganimizda qaysi harfni alifga biriktirsak bo'ladi desa, u lamni. Nega desa, alif lamga xizmat qilar edi. Qarzini uzsin. Ana o'sha bu alif lamga alif lam al artiklda xizmat qildimi? Endi alif boda lam alifga xizmat qilsin. Shunda adolat bo'ladi. Shunda ular bir-birlariga bo'lgan, demak, vazifalarini, burchlarini bajargan bo'ladilar degan nazariya ma'nosida aynan lam harfi tanlangan deyiladi. Demak, endi muhtaram azizlar, mashqlarni qilishga o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bu joyda biz vaqfda o'qilib, vaslda o'qilmaydigan harflar uchun mashg'ulot qilamiz. Hazallazi Hazallazi في الأرض في الأرض ما العقبة ألف تشبقل كلا ألف هم تشبقل يبت ما العقبة على الهدى mana haligi gapimizga misol, mana xuddi o'sha al mana bog'liq o'sha bu alni qayerdan taniymiz, mana shu aniqlik artiklini bo'lgan alni qayerdan taniymiz desa, u mana odatda bog'lovchi hamzadan keyin keladi. Lekin bu joyda haligi o'rganganimiz 14 harfdan boshqa harf ha kelyapti, shuning uchun bu o'qiladi bu yerda. Lekin bu o'rganayotganimiz bu yerda mana bu ya o'qilmayapti. Alal huda ya alfiya tushib qolyapti. Alal huda. Bunisi tagi misol. Ikkita bir xil harf kelsa, birinchi tushib qoladi dedik-ku, mana shunga aynan misol. Rabihat tijaratuhum. Rabihat tijaratuhum. Bu ta tushib qoldi. Agar to'xtasak Rabihat unda o'qiladi. Yalhazalika. Qarang, mana bu fa tushib qoldi. Yalhazalika fa belgisiz tushib qoladi. Agar to'xtasak yalhas to'xtaymiz unda. Mir robbihim. Qarang, nun tushib qolyapti. Mir robbihim. Bunda ham agar vaqf qilsak min deb nunni aytib to'xtaymiz. Man nasha'u.
Bunu okuyalımız. Men neşâ'u. Veddet taifetun. Bu cahide tercih oluyordu. Veddet taifetun. Lakinnehu ve ben alef çıkıyor Allah. Lakinnehu ve lakin vakf kılsak lakinna alef kılad. Ucibet da'vetukuma ucibet da'vetukuma min ma'in min ma'in etibar berib qo'yamiz mana bu joyda demak qizil rang bilan berilgan harflar bular tushib qoladigan harflar lekin bu biz darsligimizga xos holat mana shu mashqlar uchun xos keyin uning buning o'rniga o'qiladigan harf esa mana yashilda berilgan. O'sha darslikda PDFda bor, mustaqil mashg'ulot uchun degan joy, buni har kim o'zi o'qib oladi. Yuqoridagi mashqqa qoidalarga qiyosan. Endi umuman o'qilmaydigan harflarga keldik. Qarang, biz ibtidoda o'qilib, vaslda o'qilmaydigan harf, bog'lovchi hamzani üstüde mashg'ulot qilmayapmiz hozir. Nega desa, u haqida oldingi darsda biz mashg'ulot qilganmiz. Bu darsda bizga mashg'ulot uchun, demak, vaqfda o'qilib, vaslda o'qilmaydigan harf üstüde mashg'ulot qilishimiz kerak edi. Harflar üstüde uni hozir qildik. Endi bo'ldi, ikkita turkum o'qilmaydigan, yozilsa-da o'qilmaydigan, o'qilmaydigan harflarning ikkita turkumi shu bilan mashg'uloti o'tdi. Endi umuman o'qilmaydigan, yozilsa-da o'qilmaydigan harflarning uchinchisi, asosiysi umuman o'qilmaydigan harflar ustida mashq qilamiz. Riba. Qarang, mana bu joyda vav bu alfiya vav. Riba va emas bu. Riba alif tushib qoladi. Hech qachon o'qilmaydi. Riba. Aynan biz mana shu so'z qabul qilingan riba degan so'z. Bu Qur'onda kelgan so'zlardan demak. Vaji'a alif o'qilmaydi. Vaji'a mi'atayni alif yo'q. Go'yo مئتين أولي من أبو واو هم هيك كشان أقول ميدا أولي بوميدا أولي ألدنجي مصحف لردة مثلا عبد الرحمن عبد الملك مصحف لردة باشكا باكستان نشر لردة تركيا نشر لردة كب ألدنجي لردة يعني هذا أولار ده هم بو بلجلر إيش ليه بده من أشنو واو aliflarga hech qanaqa belgi qo'yilmagan. Lekin o'qitganda ustozlar uni aytib o'tgan. Bu mana bu alifni o'qimaysan, bu vavni o'qimaysan, va hokazo. Lekin hozirgi mushaflar alhamdulillah mana shu belgilar bilan rivojlantirilgani uchun, qulaylashtirilgani uchun, demak, bu mana shunaqa o'qilmaydigan harflarning belgisi doim mushafda yoziladi. Shuning uchun haligi ba'zi bir kishilarda tushuncha bor. Oldingi mushafda o'qish kerak degan tushuncha bu noto'g'ri. Mushaflarning mana bu yozuvi butun dunyoda bir xil, eskidan bir xil, hozir ham bir xil. Lekin mana bu belgilar bular o'zgarib, zamon o'tishi bilan bular qulaylashtirilgan. Hozirga mana madaniy mushaf nusxalarining misolida nashr bo'layotgan Suriyada bo'ladimi,
Mısır'da buladı mı? Toshkent'de özümüzde Hilal Neşr'de neşr bulurken musaflar buladı mı? Bunlarda bana şu biz öğrenirken kaydalar şundak. Aynı ifade topadı. Şunun için bunlarda okuyanımızda inşallah biz kıynelmeyimiz. Bana bu bilgisi daim yazırladı. Ula'i Ula'i Ulu Bu cümlede iki tane harf. Vav, alif okulmayabildi. Ulu وَلَا تَيْأَسُوا وَلَا تَيْأَسُوا Hamza tepeye geçip kalıyor. Bu mushafke, mushaftan anlayan misal bugün için. Bu yani kompüterinin özünün tasarrufu. Hamza aslı mushafta salmın darada turadı. Okuluşu şu. وَلَا تَيْأَسُوا علماء علماء biz atay mana shunaqa Qur'onda sanoqli bo'lsa ham bir marta keladigan so'zlar bo'lsa ham atay bu mashqqa kiritdik. Toyinki o'rganuvchi mana shu mashqlar orqali bularni tanib olsa, inshaalloh Qur'onga o'zimiz shundoq tushib o'qigan paytimizda biz o'ylanib o'tirmaymiz. Ha, bu misol o'tgan edi, bunda o'qilgan edi. Deyimiz asan buladı. Du'afâ'u Du'afâ'u Qâlu inna قالوا إنا وجزاء سيئة وجزاء سيئة نَبَأٌ عَظِيمٌ Karın alif hiç okulmaydı. نَبَأٌ عَظِيمٌ Hatta hemen tenaffuz kılıyor ben. Arkadan tekrarlayıp maşkını müstahkemle alış gerek. وَيَدْرَأُ عَنْهَا وَيَدْرَأُ عَنْهَا وَحُلُّوا أَسَاوِرَ وَحُلُّوا أَسَاوِرَ ليبلو بعضكم ليبلو بعضكم ليسوءوا وجوهكم Bu ham Kur'an'da bitti keladigan söz qarang. Mana bu çoğuzuk ünlüğünü anlatken vav kiçkine şekilde yazılgan. Madı ham var. Hamza ise hiç bir belgisiz yazılgan bu cayda. لِيَسُوءُ وُجُوهَكُمْ Bu cayda bizge muhim narsa mana bu alif okulmayabdi. Demek
Hiç kaçan okulmayan harflerinin türkümü alif, vav, ya harfleri bilgilik, mahsus bilgilik harflerini örgenip üstünde maşallah kılıp öttük. Şimdi ikinci güruh. Güruh desek hem onunca düşünmeydi çünkü bir tane halaz bu. İkinci demek tür, ikinci taifedeki bu harf, lam harfi, el artiklinin lam harfi. Bu biz örgengen 14 harf aldı da okulmaydı. Biz bunu maşkılar, misallar bilen yani bir körüp çıkamız. Yani bu cahide körüşümüz mümkün. Yani aynen bu alif lam kızartırıp koyuluyor. İkilesi ham okulmaydı basıldı da çünkü demek okulla diyen harf şeddeli ve u yeşil renkte bilgiler koyulgen. Böyle ta, fe, del, her bir harf gibi biteden misal. Siz bilen hazır bunu bir gelgitte okup çıkarmış. Bismillahirrahmanirrahim. Huve tebe'u. Huve tebe'u. Huve semeru. هو الثمر mashg'ulotlarda mana talaffuzni aynan eshitgandek ado etishga harakat qilish kerak. Misol uchun mana shu so'zlarni talaffuz etayotganimizda biz fathada og'izni yaxshi ochib talaffuz qilishga e'tibor berishimiz kerakda. Masalan huwa dakhalu emas. Huwa dakhalu, ha? Yo'q. Huwa dakhalu. Aynan eshitgandek talaffuz qilishga o'rganish kerak. هو الدخل هو الزبد هو الزبد هو الرصد هو الرصد هو الزبد هو الزبد هو السفر هو السفر هو الشجر هو الشجر هو الصفر هو الصفر هو الضرر هو الضرر هو الطلب bunu ham eşkenimizdik telaffuz etmemiz mesela mana bu lamni huwa talabu deb yo'g'on aytishga til ketib qolishi mümkün shuni atay ajratib aytib telaffuz qilyapmizki yaxshi eshitib anglab ana shunday aytishga harakat qilish kerak. Huwa talabu Huwa zafaru Bunda ham xuddi shu holat bor. Huwa zafaru emas. Yoki huwa zafaru emas. Aynan eshitganimizdek. Huwa zafaru هو اللهب هو اللهب هو النسب
Bunu kılamız. Huven nesebu. Şu bilen bana bugünkü maşgulatımız ham nuhayesine yetti. Müstakil maşgulat için alahide maşg verilgen bunu her kim özü becerip oladı. Ayrım mülahazalarını bir katar aytib ötemiz. Birincisi, bir orunda bir neşte okulmediyen harf kilişi hem mümkün. Bunu yukarıda misallarda gördük. Bunda köpüncü ularının ayrımları mahsus bilgiliği buladı. Başkaları ise bilgiden halı buladı. Demek yukarıda ötken kaydeler bu içe. Bilgiliğisinin öz özden demek ki okulmasını gene tanıp olamış. Şu bilen birge vasılda okulmediyenler vardı ki. Ha? Ünlüler, söz ahırdaki ünlüler, kengi söz, şeddeli, sükürli, harf bilen okula başlasa eğer. En öşende ünlüler çüşüp kalışı. Ya ki undaşlar kengi harf, şeddeli, bölgenin çüşüp kalışı gibi kaydelerimizin demek yadda tutuşumuz gerek. Oşan bilen biz demek okulmediyen harflerini bilip olamız. Yukarıda örgenilgen okulmediyen harflerde artırılgen bilgiler mushaf şerifke has bulup başka menbelerde üçlemeydi. Fakat mushafta yine bu harfler bilgilengen başka menbelerde huttu bana şu sözler işleydi. Huttu önce artışça yani artışça deyse hem belki nakulay bulur. Yazılmediği okulmediyen harfler var başka menbelerde hem. Kelimeler en şunu yazışka demek kabul kılıngan. Lekin başka menbelerde belgi yok. İlla mushafta belgi koyuladı. Undaş harfge sükun ya ki hareketinin koyuluşu onun daima anık okuluşunu engletedi. Bu ham muhim kayda hesablanadı. Üç bu bugünkü dersimizden kuyudaki çe hulasa kılsak boladı. Yazılırsa da okulmaydıgan harfler kuyudaki quyidagicha xulosa qilish bilan biz ular xususida so'nggi bir so'zimizni aytishimiz mumkin. Demak, vasla belgisi qo'yilgan alif, mana bu alif demak, vaslda o'qilmaydi, lekin ibtidoda o'qiladi. O'sha joydan boshlab o'qishga o'qiladi. Cho'ziq doira shaklidagi belgi, mana bu. Buning farqi bor. Mana bu yumaloq doira bunisi. Bunisi cho'ziq. Mana shu cho'ziq doira shaklidagi belgini olgan alif vaslda o'qilmaydi, lekin vaqtda o'qiladi. Hop, doira shaklidagi alomat orttirilgan alif, vav va ya. Mana bular alif, vav, ya. Hech qachon o'qilmaydi. Bulardan tashqari sukun va harakatlardan xoli bo'lgan holda sukunli yoki shaddali harfga yo'liqqan undosh harflar shuningdek o'qilajak birinchi harfi sukunli yoki shaddali bo'lgan so'zlar oldidan kelgan so'z oxiridagi mad harflari vaslda o'qilmaydi. Mana shuni yaxshi esda olib, yaxshi demak, yodlab olsak bo'ldi. Biz mushafni o'qiyotgan mushafdan Qur'on o'qiyotganimizda inshaalloh qiynalmaymiz. Mana bu harf falon qoidaga ko'ra vaslda o'qiladi, vaqtda o'qilmaydi va hokazo aksincha darhol uni ajratib olaveramiz. Dars boshida ham aytib o'tgan edim. Mana shu biz hozir yuqorida o'rganganimiz ba'zi harflar gohida o'qilib, gohida o'qilmasligi, ba'zi birlar umuman o'qilmasligi kabi holatlar bir qancha qoidalar orqali o'rganiladi. Masalan, tajvid ilmida mutaqoribayn idg'om, mutamosilan idg'om va hokazo, idg'om g'unnali, g'unnasiz va hokazo qoidalar bilan o'rganiladi. Lekin jamlab kelsangiz, mana shu mushafning istilohlari hozir biz o'rgangan belgilardan kelib chiqib yondashilsa, hammasini hozir mana shu o'rgangan darsimiz asosida to'g'ri o'qisak bo'ladi. Mana shu asosda o'qisak inshaalloh o'sha qoidalarga o'z-o'zidan amal qilib o'qiyotgan bo'lamiz. Shu bilan bugungi, demak, sizga aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz nihoyasiga yetdi, lekin biz mushafdan mashqni eslab o'tamiz. Demak, Fotiha va Masad surasidan biz o'qilmaydigan harflarni belgilab chiqishimiz kerak. Masad surasini ochamiz, Fotihani ochamiz albatta. Demak, Tabbat surasi, Tabbat yada deb boshlanadigan sura. Mana shu surada qayerda o'qilmaydigan harf ishlayapti?
Mana shu qoidani bir o'rganib o'tamiz. Undan keyin esa demak Falaq va An-Nas suralari. Qur'on Karimning 113-chi, 114-chi suralari. Mana shu suralarda bog'lovchi hamza va aniqlik artiklini nechta kelgan? Shuni aniqlab olishimiz kerak va adadni daftarga ko'chirib olamiz. İnşallah shu bilan Qur'oni Karim ustida Qur'oni Karimga doir mashg'ulotimiz ham nihoyasiga yetadi. Men bir narsani bu darsimiz yakunida aytaman, aytmoqchimanki, mana shu yozilsa-da o'qilmaydigan harflar nega yoziladi? Axir o'qilmaydigan-ku degan mulohaza ham paydo bo'lishi mumkin. Bu harflar bekorga bekordan bekor shunchaki haliga qator to'ldirishga yozilmaydi, balki ularning ma'lum vazifalari bor. Ayniqsa arab imlosida, arab adabiyotlarida odatda biz bilgan haligi fatha, kasra, zammaga o'xshagan harakatlar yozilmaydi. O'sha harakatlar yozilmagandan keyin ba'zi so'zlarda o'xshashlik paydo bo'lib qoladi. Ana ularni farqlash uchun ham bo'lsa, albatta masalan ba'zi bir qo'shimcha harflar yoziladi. Bitta misolni men eslab o'tmoqchiman. Arab tilida masalan an kalimasi bor, ana kalimasi bor. An kalimasi misol uchun mana bu. Bu an kalimasi dastlab hamza ham bo'lmagan-ku. Mana shu xuddi mana shu shaklda yozilgan. Bu fe'llarga qo'shilib keladi, fe'lga qo'shilib. Fe'lni ish harakat nomiga aylantirib beradi. Ya'ni u demak tilga doir qoida. Xullas bu mustaqil bir ma'no anglatmaydi, lekin fe'lni fe'lning ish harakatiga aylantirib beradi. Masalan taqro bo'lsa, o'qiyapsan bo'lsa, an taqro bo'lsa o'qiyotganing degan ma'noga aylantirib beradi. Endi ikkinchi bir kalima bor. Ana men degan kalima. Aytaylik mana men, agar biz u ana kalimasi odatda va ana deb aytilganda mana bundan o'qiladi bu. Bu esa mana bundoq bo'ladi, sukunli bo'ladi. Endi qarang, mana bu harakat odatda qo'yilmaydi, harakat sukun. Ikkalasi bir xil bo'lib qoldimi? Bir xil bo'lib qoldi. Shuning uchun mana bu menni anglatuvchi anani alif bilan farqlashgan. Alif bilan farqlashgan. Demak, qayerda an haligi fe'lga qo'shiladigan an bo'lsa, bu mustaqil ma'no anglatmaydi. Mana shu nun o'z yozilgan. Lekin men degan so'zni anglatuvchi ana kalimasini albatta alif bilan yozilgan. Endi hozir bu mana hamza bilan yoziladi. Hamza bilan yozilganda ham agar mana bu alifni olib tashlasangiz, bu demak bir xil bo'lib qoladi ikkala so'z. Harakat odatda harakatlar qo'yilmaydi dedik-ku. Odatda harakat qo'yilmaydi. Bir xil bo'lib qoladi. Ana anglat bularni ajratish uchun demak men ma'nosidagi anasi mana bu an o'qiladi. Bu ana o'qiladi. Lekin harakat qo'ymasa, sukun qo'ymasa ikkalasi bir xil bo'lib qoladi. Harakat sukunsiz ham bir-biridan farqlanishi uchun demak mana bunga alif ortiladigan bo'lgan. Bu ana deb aytilsa ham, bu ana deb aytilsa ham demak alif yozilaveradi. Nega desa, yozuvda mana bu andan ajratish uchun. Mana shunga o'xshash xizmatlari bor. Shuning uchun xususan mushaf sharifdagi ba'zi bir harflar bor. Masalan, lishayin yuqorida o'rganganimiz lakinna degan aliflar. Bular bejizga yozilmagan. Qadimdan mana shu yozilsa-da o'qilmaydigan harflar, xususida ulamolar o'rtasida 2-3 xil fikrlar bor. Xususan mushaf haqida. Mushafga doir mana shu harflar nega yoziladi, o'qilmaydi-ku deganga o'xshagan fikr o'rtaga tashlanganda
Bazı bir İslam ulamalarından ham bo'lgan, masalan İbn Haldun'a o'xshash kişiler aytganki, sahabalar vaqtida imlo rivojlangan emas edi. Shuning uchun kalimalarni yozishda xato yozilavergan, lekin o'qishda to'g'ri o'qilavergan ta'lim orqali, lekin haligi o'rinsiz harflar ham yozilgan, chunki imlo rivojlanmagan edi degan gapni aytgan. Ha, shaxsshunoslarning ko'pchiligi mana shu gapga moyil bo'lib, Qur'onni yozayotgan paytda imloga e'tibor berilmagan, ortiqcha harflar yozib yuborilgan va hokazo. Chunki sahobalar yozuvni yaxshi bilmagan degan gapga urg'u berishadi. Va bu gapdan ko'pincha Qur'onga ta'na yetkazishga ham harakatlar bo'lib turadi. Aslida yaxshi o'rgangan tadqiqotchi olimlar aytadiki va isbotlab ham berishadi. O'sha bir qaraganda ortiqcha ko'ringan harflar hammasi aniq bir maqsad bilan yozilgan ekan. Buni qadimda ham aytgan ulamolar bo'lgan. Lekin dastlabki ulamolar Qur'onga nisbatan bunaqa shubhalar bo'lmagan paytda bu tarafga uncha e'tibor bermasdan bir chekadan og'zini bir chekasidan ikki og'iz gap gapirib qo'yib ketavergan. Lekin keyingi davrlarda haligidek noo'rin gaplar ko'paygach, endi buni ustida ko'proq bahslar borgan, bahslar bo'lib borgan. Ba'zi uchinchi guruh ulamolar bu mushafdagi ba'zi bir harflar mana biz hozir belgilar bilan o'qilmaydiganga aylantirib chiqyapmiz bu harflarni. Lekin belgi yo'q bo'lsa, ya bu harflarni siri bor, sinoati bor va hokazo deb u tomondan bunga urg'u berib, ba'zida g'uluvga ham ketib qolingan. Lekin eng mo'tadil gap ilmiy asosdagi gap shuki, ko'pchilik tadqiqotchi olimlarimiz moyil bo'lgan gap yo'q, bu harflar ma'lum maqsadda yozilgan. Ayniqsa o'sha harakatlar, harakat belgilar yozilmagan paytda dastlab bo'lmagan-ku. Qur'on yozilgan paytda. Aynan ba'zi bir so'zlarning talaffuzini to'g'ri ado etishda mana shu harflar xizmat qilgan. Lekin davr o'tishi bilan harakatlar, sukun harakatlar muomalaga kirgach, bu harflarga yuklatilgan vazifa ni harakat belgilar ifodalaydigan bo'lib qolgan. Lekin imloda bu narsalar to'g'rilangan bo'lsa ham mushafning imlosi saqlangan. Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning huzurlarida saqlangan yozilgan imloni Hazrat Abu Bakr vaqtlarida roziyallohu anhu, keyin Hazrat Usmon roziyallohu anhu vaqtlaridagi mushafni ko'paytirib ko'chirayotgan paytda o'sha Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning huzurlarida saqlangan yozilgan bo'yi saqlashga bor harakat bilan, demak, urinishgan. Bor imkoniyat bilan urinishgan. Ana o'sha aslida dastlabki yozilgan yozuvni saqlab qolish uchun harakatlar ixtiro bo'lib, harakat belgilari ixtiro qilinib, haligi belgilarga qo'shimcha harflarga yuklatilgan vazifalarni yangi ixtiro qilingan belgilar ado etayotgan bo'lsa-da, narga harflar saqlanib qolgan. Nega desa, Rasulullohning huzurlarida yozilgandi-ku, o'sha bo'yi qolsin Qur'on. Hazrat Usmon vaqtlarida yozilgandi-ku, sahobalar mana shunday yozilgan, mana shu to'g'ri yozilgan deb ittifoq qilishgan-ku, shu saqlanib qolsin. O'zgarish bo'lmasin, to'yinki Qur'onga daxil bo'lmasin degan maqsadda haligi harflar maqsad bilan yozilgan. O'qilmay hozir va u vazifani bajarmayotgan bo'lsa ham u saqlab qolingan. Lekin mana shu tarixiy jarayonni yaxshi o'rganmagan, yaxshi bu borada, demak, izlanish qilmasdan yuzaki xulosa chiqargan kishilar, garchi ularning boshqa sohalarda martabalari baland bo'lsa ham, bu joyda ular noto'g'ri xulosa aytishganki, sahobalar hatto yaxshi bilmagandan qo'shimcha harflarni yozib yuboraverganlar bular degan gapni aytishgan. Bu gap qo'pol, xato, noto'g'ri gap hisoblanadi va biz bilishimiz kerak Qur'oni Karimda mana shu harflar garchi o'qilmasa-da, ular dastlab Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning huzurlarida yozilganda, demak, ma'lum maqsadlarda yozilgan va o'sha holatda bugungacha saqlab kelinmoqda. Bu ham Qur'oni Karimga bo'lgan İslam ümmetinin nihayet yüksek itibarının bir görünüşü, bir misali buladı. Ve Kur'an-ı Kerim, Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurlarında yazılgendik, saklanıp geliyetkenliğinin aynı bir delili hesaplanadı. Şu bilen muhterem azizler, bugünkü 9. günge, siz bilen bulgen bu, demek, mülakatımız ham nihayetine yetti. Allah nasip etse, ertege üç bu türkümünün ahirge, yani
oxirgi kungi darsini siz bilan inshaalloh o'rganib o'tamiz. Bunda biz vaqf qoidalari haqida to'xtalamiz. Vaqfda qanday vaqf qilish kerak, nimalarga rioya qilish kerak, buni o'rganamiz va biz o'rganayotgan mana shu Madina mushafi, ya'ni hozirda chop bo'layotgan Toshkentda nashr qilinayotgan mushafimiz. Umuman dunyoda asosan nashrda ishlatilayotgan, nashr bo'layotgan mushaflarning istiloh qoidalari bilan yaxshilab tanishib olamiz. Mana bugun ba'zi bir belgilarni o'rganib oldik. Ertaga yana ham batafsil va bundan boshqa, demak, belgilar, xususiyatlarini o'rganib o'tamiz. Va inshaalloh u yana mushafga doir bilimimizni oshishiga sabab bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bugungi o'rganganlarimizni o'zi manfaatli etsin va ertangi kungi darsimizga Alloh o'zi muvaffaqiyat bilan sog'omon muvaffaq bo'lishimizni Alloh o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.